Qizingni otangni pulini o'g'irlaysanmi? Siz pulni olganim yo'q. A, kim olgan bo'lmasa? Yo, bacham, Sadulla o'g'irlaganmikin, ha? Nima uni aytyapsiz? Qo'yla, egriga qara, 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 qara. Ha, u tug'ma-ku, dada. Ha, tug'ma. Tug'ma. Kim o'g'irlagan bo'lsa, dada? Naim Folbin. O'yla, o'yla, Naim Folbin. Naim Folbin. Naim Folbin. Naim Folbin. Naim Folbin. Naim Folbin. Naim Folbin xizmatingizda, aylanaylar. Zakoni Folbin bu. Sallani 55 talik televizorlaring itgan. Topdimi? Ye, nima kulasiz? Televizorimiz umuman bo'lmagan-ku. Unday bo'lsa, ikki kamerali katta xolodilniklaring itgan. Buni qara, xolodilnik, o xolodilnik katta bola qiylaytadi, pulimizni ichadi o'tirma. Dada, nima berib olib keldingiz? Yo, o'zing bos yonimcha. Voy, Qish o'tib tushundingmi? Nataring chiqmasin. Zakonni Folbin bu qishloqdagilarni hammasini narsasini topib bergan. Bittasini sigirini, bittasini qo'yini, bir ikkitasini xotinini ham topib bergan bu. O'zi mana buni nimaligini so'rayman, bitta et topadi. Mana buni nimaligini ayt bunga. Buni aytyapsizmi? Goshachilar, Turkmaniston mahsuloti, yosh bachcha ham biladi. Buni kola, Fanta, giloslik, moxitolik, keyin energetika ham bor. Buxoroni любой magazindan so'rasangiz bo'ladi, hozir trendga chiqibdi. Sizlar televizorlaringiz yetmadimi? Voh, bola, dada, nimaga kelishira? Yo'q, bacham, endi san ham yording endi. Pul yetgan deyapmiz, pul. Pul ekan. Pul yetgan demaysizlarmi? Pullik ishlarni ketib ko'cha hal qilamiz. Karta bilan fol ochaymi yo fokus qilayman? Men fokus qilinganiman. Plastik karta. Bormi? Bo, mana, mana. 56 14. Kod borish kerak. Ya, onasini yebsin, bu o'g'rini tushunmaysan, kod keldi lekin. 13 13 25. 25. Fokus. Ya, Bomurod! Kartamdagi hamma pulim nol bo'ldi, buni qara, yo'qolib qoldi. Ya, bu odam daho! Bu odam Sizni bosing. Bu pulingiz yetdi, lekin u yetgan pulingizni topdim. Siz серьёзно? Ha, uyingizga kirasiz, choynaga qaraysiz, ichiga pul turibdi. Agar ichiga bo'lmasa, o'zingizniki olgan. Man.